Sen meni kutyapsanmi? Hey, yo'q, e. Xudo saqlasin sizni kutishdan. Agar столовой kerak bo'lsa, bu yoqda столовой. Sen meni kutyapsan dedim. Keling, bunday qilmaylikmi? Я, конечно, понимаю, menga o'xshagan uzun bo'yli, chiroyli, ixchabel, симпатич, аппетитный bolani ko'rib yoqtirib qoldingiz. Tanishgingiz kelib qoldi. Частная собственность, частная собственность. Ey, tentak, o'zingni yomonam tovuqqa o'xshatarkansanmi? Tuxum qo'yishingni to'xtatib qo'yaymi? Men Jannat, seni kollegang. Qo'yvor, qo'yvor dedim. Qaysi kollega? E? Senmi? Qanaqasiga? Kim ko'rdi bunday do'mpayaga operni? Balki tomga chiqib o'tirib olarsan.